Mana bu Narpay oldingi opamlar yashagan. Mana bu ariqda bizlar ninachi tutdik. Nazi bor edi. Mana bu ariq eski ariq. Mana bu nargi tomoni zavur deydi, nima deydi? Mana bu yerda biz cho'milardik oldin. Вот там. Mana cho'milardik. Mana bu yoqqa ariq kelaydi. Mana ariqcha. Ninachi tutdik mana shu yerda. Esingdami? Mana bunday. Mana bu qanday qarindoshi opamlari, Tamir opamda. Oybekning o'g'illari bor. Mana bu yerda ariq. Mana bunday. Mana bu uy yo'q edi oldin. Mana bu yerda bizlar suv tashib, mana bu yerdan suv olib, mana bu yoqqa kelib, mana oradan o'tardik. Mana bu uy yo'q edi oldin. Mana bu nonxona yaznam ishlaydi mana bu yerda. Mana bu yerda buxanka sotardi. Вот здесь продавали буханку. Mana shunday kelardik bizlar yoshlikda. Necha yil bo'ldi kelmaganimizga. Oho. Так что так, hozir qani ziyorat qilib kelaychi. Eski yoshlik o'tgan joylarimizda. Narpayskiy. Mana bu yerda mana nonxona. Mana bu yerda non sotardi. Mana bu yerda, mana bu yer eshik bor edi, bu yerda opamlar non sotardi. Piyaznam, boltayaznam, lipyoshka, buxanka. Mana bu zabor yo'q edi. Ochiq joy edi. Bizlar mana bu yerdan o'tdik. Satillarni ko'tarib, og'ir satillarni Manzura, Nazi, Xapi kimlar suv tashimagan bu yerlardan. Ana shunday yurib, mana shunday kelardik. Esladinglarmi? Конечно, hamma narsa o'zgarib ketdi bu yerda. Mana paxsalar yo'q edi. Paxsa uylar. Так, дорожка. Mana bunaqa ko'rinish. Keyin mana bu yerdan semchka olardik oldin. Так. Zula degan yashardi. Mana bu yerda ularning agorod edi. Ularning agorodi bu yoqda, opamlarning agorodi nariyoqda. Ko'rinib turardi. Короче, по-моему, uylar buzilib boshqachadan qurilib ketibdi. Asar ham qolmabdi eski uydan. Остались рожки да ножки. Так. Mana bu yerda огород. По-моему, darvozasi mana bu yerda edi. Mana zulardi. Mana поворот. Mashinamda kelardik bizlar. Mana darvozasi. Darvoza.